China Motors kompaniyasi sizga Shakman, Hova, Faav va boshqa turdagi kompaniyalar bilan hamkorlikda 100 xil turdagi maxsus texnikalarni taqdim etadi. Endilikda siz 5 tonnadan boshlab 40 tonnagacha bo'lgan furgonlar, samosvallar, vodovozlar, avtovishkalar, kranlar, musoravoz va yana ko'plab texnikalar xarid qilishingiz mumkin. Sotib olingan har qanday texnikaga 1 yil muddat kafolat beriladi. China Motors hozirgi kunda O'zbekiston bo'ylab yuzlab mijozlarga ega bo'lib, xalqimiz ishonchiga kirgan. Barakalar texnikalar xarid qilishga shoshiling. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan siz bilgan va kutgan kanal Turfa olam. Mavzuni o'ta xavotirli xabar bilan boshlaymiz. Rossiyaning Bryansk viloyatini gubernatori Aleksandr Bogomazni 20-dekabr kungi yangi axborotiga ko'ra, Ukraina qurolli kuchlari Bryansk viloyati temir yo'lini markaziy kesishuv nuqtasini to'g'rirog'i markaziy temir yo'lini o'zining nishonga aniq talofat beruvchi raketalar bilan vayron qilgan. Bu degani gubernator Aleksandr Bogomazni bildirishiga ko'ra, front to'g'ridan to'g'ri Ukrainadan Rossiyaga ko'chdi degan gapdir. Qiziq tomoni shundaki, Rossiya mudofaa vazirligi yoki hukumatı Ukrainani Bryansk viloyatiga bergan zarbasiga javob to'g'risida hech qanday bayonot bermagan. Biroq Rossiya uchun javobni bu safar Qo'shma Shtatlarning Newsweek agentligi berdi desak noto'g'ri bo'lmasa kerak. Endi fakt: 20-dekabr kungi Newsweek axborot agentligini xabarga ko'ra, Vladimir Putin yangi avangard raketa tizimlarini ishga solishga buyruq bergan. Newsweekni ma'lum qilishiga ko'ra, 2019-yilda takomillashtirilgan tartib bilan safga qo'shilgan avangardlar umumiy tovushdan 27 marta tez harakatlana olishi va 6000 km masofadagi nishonni yo'q qilishi bilan ajralib turadi. Newsweekni urg'u berishiga ko'ra, bu tizim raketasi hatto Antarktida ustida parvoz qilib, Amerika asana janubiy chegarasiga ham zarba berishga qodir bo'ladi. Endi esa Rossiyani bor yo'g'i 3 kunning ichida taqdiri hal qilinishi bilan bog'liq bayonotga e'tibor qaratamiz. Diqqatliroq bo'ling. 20-dekabr kuni Amerika Qo'shma Shtatlari Kongressini Respublikachilar partiyasidan bo'lmuş a'zosi Adam Kinzingerni o'zini Twitterdagi rasmiy sahifasida yozishiga ko'ra, nima emish? NATO Rossiyani bor yo'g'i 3 kunning ichida mag'lub qilib, Kremlni eshiklariga, ruslarga bu yerga kirish taqiqlanadi degan yozuv ilib qo'yarmiş. Yana nima emish, Rossiya hech qachon NATO bilan ochiq jangda ham havodan bo'ladigan og'ir qurollar bilan jangda ham kuch sinasha olmaydi va NATO Rossiya masalasini oshib borsa 3 kunning ichida hal qiladi qo'yadi. Bu Adam Kinzinger ayiqlar singari uzoq uyqudan endi uyg'ongan va shu kunga qadar Ukraina frontida kim bilan kim jang qilayotganidan bexabar ko'rinadi. Endi shu kongressmen Adam Kinzingerni bayonotiga mutlaqo zid bo'lgan Qo'shma Shtatlarning NATO'dagi elchisi Julianan Smithning fikrlariga to'xtalamiz. Financial Timesga bergan intervyusida Julianan Smith aytishiga ko'ra, Xitoy bilan Rossiya hozir NATO'ni parchalab yuborish uchun harakat boshladi va ularni rejasiga ko'ra NATO shu Ukraina urushi davomida yemirilib, urush yakuniga 7 kunga qadar parchalanib ketishi kerak. Julian Smithga ko'ra, Xitoy bilan Rossiya Ukraina urushi davrida o'ta shubhali hamkorlarga aylandi va ularning o'rtasida tuzilayotgan maxfiy bitimlardan hozirda deyarli hech kimning xabari yo'q. Eng yomoni, Xitoy Rossiyadan ayni damda Amerika Qo'shma Shtatlari va Yevropa ittifoqini sanksiyalarga qarshi qanday kurashishni, shuningdek, sanksiyalar paytida qanday savdo qilishni o'rganmoqda. Endi shu o'rinda Birlashgan Millatlar Tashkilotini o'z jonini saqlab qolish uchun Ukrainaga, to'g'rirog'i Ukrainani taklifiga tupurgani bilan bog'liq xabarga yuzlanamiz. 20-dekabr kuni Reutersni bergan xabarlarga ishonadigan bo'lsak, Birlashgan Millatlar Tashkiloti bosh kotibi Antonio Guterres urush boshlangandan buyon birinchi marta kimsan Vladimir Zelenskiyni taklifini qo'llab-quvvatlamay, Zelenskiyni taklifiga rad javobini bergan. Aniqrog'i, Antonio Guterres Birlashgan Millatlar Tashkilotini xavfsizlik bo'yicha tergov komissiyasini Ukraina frontiga jo'natmaslikka qaror qilgan. Agar kimdir unutgan bo'lsa, eslatamiz, Zelenskiy Birlashgan Millatlar Tashkilot komissiyasini Ukrainaga taklif qilib, ularni o'ldirib, keyin o'sha elchilarni o'limida Rossiyani ayblamoqchi edi. Qisqa qilib aytganda, Rossiya raketalarini ayblamoqchi edi. Ammo Antonio Guterres bu safar o'z xodimlarini muqarrar o'limga yuborishni qat'iy rad
rad qildi va Zelenskiy rejalarini yo'qqa chiqardi. Voqealar rivojini birgalikda kuzatamiz. Turfaulen bilan qoling. Siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.